Beltepani sevadiganlar bormi? Qadirdonlar, ayni damda Shayxontohur tumani Beltepiga yetib kelganmiz. Katta xalqi yo'lini yuzida qurilgan 8 qavatli mana shu novostroykaga. Bilasizlar, shundoqqina yonginasida Stroymart yangi bozor joylashgan. Ikkita xonadonimizni sotilyapti. Bittasi 48 kvadrat metr kattalikda, ikkinchisi 59 kvadrat metr kattalikda bo'ladi. Birinchisi 3-chi qavatda, ikkinchisi 4-chi qavatda. Aka-ukalar yoki qarindoshlar yonma-yon kvartira qidirganlar uchun hamma narsalar bilan tayyor holatda hozir sizlar bilan ichkariga kirib, sharoitlarni hammasini ko'rib chiqamiz. Ketdu. Mebel texnikalari bilan kvartiramiz tayyor holatda ekan. Qadirdonlar, hozir sizlar bilan 48 kvadrat metr kattalikdagi ko'rib turibmiz. Bu yerda oshxonamiz, divanli zonasi va mebel texnikalarini ko'rishingiz mumkin. Uy egalari ozgincha foydalanishgan ekan. Xo'p, kiruvish asosiy eshigini ko'rasizlar. Bu yerda chiroyli shkaflar yasalgan, gullar qo'yib qo'yilgan va bu yerda mana televizor ham bor. Endi birinchi ko'radigan xonamiz bu tarafda umumiy yuvinishxona, hojatxonalarimiz bo'ladi. Buni yonginasida bo'lsa, bolalar uchun mo'ljallangan shinamgina yotoqxonani ko'ramiz. Bu yerda bitta rom qoldirilgan. O'zi bu bir xonali, ikki xonali qilingan, lekin planirovka aqlli qilingan ekan. Buni yonginasida bo'lsa, biz ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'ramiz. Kravatlari, ko'rosli garderoblari, mebellari, xullas hamma narsa full darajada. Bu xona orqali biz balkonga chiqamiz. Balkonimizni kadastrdan tashqari alohida. Mana shunaqa o'zini shinamgina balkoni bo'yotdi. Hozir sizlar bilan ko'rganimiz 48 kvadrat bo'ldi. Endi 4-chi qavatga chiqamiz edi. 59 kvadratligini qisqacha ko'ramiz. Bu 2-chi kvartiramiz 59 kvadrat metr kattalikda. Boyigi bilan farqi mana mana shu holi kattaroq ekan. Qadirdonlar, qiziqqanlar uchun pastda nomerlarni va uyimizning narxlarini yozib qoldiramiz. Murojaat qilasizlar. O'rtada maklerlar yo'q, joyi egalaridan to'g'ridan-to'g'ri baraka qilsanglar bo'ladi.